Indra, Izuna, Madara, Fugaku, Obito, Shisui, Itachi, Sasuke va Shin Uchiha. Kamida 8 ta Uchiha o'zining Mangyoku Sharinganiga ega. Lekin Naruto animesi muxlislari faqatgina birgina Uchihaning qanday qilib o'z Mangyoku Sharinganini uyg'otganini biladi xolos. Bu ham bo'lsa Obito Uchiha va albatta unga qo'shib Kakashi Hatake ham. Afsuski qolgan Mangyoku Sharinganlar qanday uyg'otilganini biz bilmaymiz. Ha, bu yerda Itachining o'z Mangyoku Sharinganini uyg'otgan holati ham bor, lekin afsuski animeda buning tarixi birozgina o'zgartirilgan. Agar sen barcha Mangyoku Sharinganlar qanday uyg'onganini bilishni xohlasang, videoni oxirigacha tomosha qil, chunki video so'ngida men senga Saradaning Mangyoku Sharingani haqida ham so'zlab beraman. Anime tahlil. Naruto olami. Manga Plus. Indra Otsutsuki Hagoromo Otsutsukining o'g'li va Ashura Otsutsukining akasi. Indra Otsutsuki o'z Mangyoku Sharinganini uning izdoshlari bo'lgan ikki do'stining o'limi orqali, ya'ni ularni o'ldirish orqali uyg'otadi. Indra bu ishni yangi topilgan kuch otasi va ukasini yengishda, so'ngra esa o'z nazoratini o'rnatishda yordam beradi deb hisoblab qiladi. Hagoromo va Ashura odamlarga yordam berish maqsadida ishlatgan va ishlatayotgan ninshuni, ya'ni chakrani Indra ninjutsuga aylantirmoqchi bo'ladi. Bu ninjutsu esa o'z paytida odamlarni boshqarish va kelib chiqqan nizolarni kuch bilan to'xtatish imkonini berardi. Indra ularga o'zining yangi Mangyoku Sharingani yordamida hujum qilib, ushbu jangda yutqazadi va qishloqni tark etadi. Qishloqni tark etganidan so'ng Ninshu yana o'z ish faoliyatini boshlaydi. Indra esa ninjutsuga amal qiladigan sekta yaratadi va u yerga o'z izdoshlarini yig'adi. Xuddi shunday. Kimning qo'lida kuch bo'lsa, o'sha odam olamni boshqarish kerak. Senda esa shunday kuch borki, har narsa bilan kurashishga yordam beradi. Indraning o'limidan so'ng taqdim etilgan faktlar va aytib o'tilgan hikoyalarni inobatga olib aytadigan bo'lsak, ushbu sekta Uchiha klaniga aylandi. Indraning o'zi esa Uchiha klanining asoschisiga. Izuna Uchiha va Madara Uchiha ikki aka-uka o'z Mangyoku Sharinganini uyg'otganidan so'ng Uchiha klani ustidagi nazoratni butunlay o'z qo'liga olishdi va yetakchi sifatida Madarani tanlashdi. Ammo animeda Izuna va Madara o'z Mangyoku Sharinganlarini qanday qilib uyg'otishgani haqida to'liq ma'lumot yo'q. Lekin shunisi aniqki, birinchi bo'lib Madara o'z Mangyoku Sharinganini uyg'otgan. Madara o'z Mangyoku Sharinganini otasining o'limidan so'ng, ya'ni otasining o'limiga chidolmaganidan uyg'otgan degan taxminlar ham bor. Izuna esa o'z Mangyoku Sharinganini o'zining eng yaqin do'stining vafotidan so'ng uyg'otgan degan taxminlar ham bor. Lekin yana bir qiziqarli taxmin bor. Bu taxminga ko'ra, Madara va Izuna eng yaqin do'stlarini o'rmonga chaqirishgan va o'sha o'rmonda o'z do'stlarini o'ldirishgan va shu orqali Mangyoku Sharinganlarini uyg'otishgan. Biz Madara qanday qilib o'z Mangyoku Sharinganini uyg'otganini ko'rmagan bo'lsak-da va buni bilmasak-da, u qanday qilib oddiygina bir tamoyillik Sharinganini uyg'otganini yaxshigina eslaymiz. Madara va Hashirama juda ham yaqin do'st bo'lishgan, hattoki ular birgalikda tinchlik hukm suradigan davlat ham qurishmoqchi bo'lishgan. Ammo afsuski ularga otalari va ukalari xalal berishgan. Buni ko'rgan Madara o'zining hamda Hashiramaning buyuk bo'lgan orzularidan voz kechib, hamda o'zining eng yaqin do'sti Hashiramani o'ldirishga tayyorligini tan olgan holda ilk bora o'zining bir tamoyillik Sharinganini uyg'otgan. Bir-birimizni qalbimizga qarashdan boshqa foyda yo'q. Keyingi uchrashuv jang maydonida bo'ladi. Men Uchiha Madaraman. Ota, bunga qarang. Katta akamning ko'zlari. Senju haqida hech qanday yangi xabar olmagan bo'lsak-da, biz bu yerdan bo'sh qo'llar bilan ketmayapmiz. Fugaku Uchiha, Itachi va Sasuke Uchihaning otasi, Uchiha klanining yetakchisi va shunchaki juda ham mahoratli va kuchli shinobi. O'z Mangyoku Sharinganini Fugaku 3-jahon shinobilar jangida uyg'otgan. Fugakuning do'sti uni qutqarish maqsadida o'z jonini qurbon qilgan va albatta buni ko'rgan Fugaku o'z Mangyoku Sharinganini uyg'otgan. Bunday qurbonlik evaziga Fugakuning Mangyoku Sharingani 3-jahon shinobilar jangida mashhurlikka ega bo'lgan. Fugakuning Mangyoku Sharingani genjutsu bo'yicha har bir Uchihani yenga olgan, hattoki shaxsan Itachi Uchihani ham. Bu Mangyoku kuchi shunday ediki, hattoki Kuramani ham osonlik bilan bo'ysundira olgan. Obito Uchiha, Obito o'z Mangyoku Sharinganini 3-jahon shinobilar jangida Rinaharaning o'limidan so'ng uyg'otgan. Obitoning o'zi u paytda faqatgina 10 ko'ziga ega edi, ammo bu hodisa birdaniga Obitoning 10 ko'zida va Kakashi Hatakeda bo'lgan chap ko'zida Mangyoku Sharingani uyg'onishiga olib keldi. Va Rinaharani o'ldirgan bu Hatake Kakashi, to'g'riroq qilib aytadigan bo'lsak, Rinahara Kakashining qo'lidan o'lim topgan. Bu hodisa esa Obito
Obitoning ko'z oldida sodir bo'lgan. Va bu yerda esa Kakashini aybdor deb hisoblash noo'rin bo'lardi, chunki Rinning o'zi Kakashining Chidorisiga otilgan. Agar animeni yaxshilab tomosha qiladigan bo'lsak, buning barchasi Madaraning ishi ekanligini bilib olamiz. Rejam Konohaga o'z nafratimni yog'dirish uchun Rinni uchdumlikni Jinchurikisiga aylantirish edi. Bu yashirin tumanning rejasi emasdi. Rin Kakashi dushmanga hujum qilganidan foydalandi va o'z hayoti evaziga rejamni barbod qilmoqchi bo'ldi. Lekin hatto shu ham rejaning bir qismi edi. Barchasi sen uchun, Obito. Yaramas. Sen buni ko'rishimni xohlagansan. Va Rinning o'limi sababli bir emas, birdaniga ikkita Shinobida Mangyoku Sharingan uyg'ongan, ya'ni Obito va Kakashi. Shisui Uchiha anime va mangada sen Shisuining Mangyoku Sharingani qanday uyg'ongani haqidagi ma'lumotni topa olmaysan. Ammo Itachi haqidagi novellada biz ham Uchihalar arkasi ham Itachining hayoti bilan tanishamiz va ana shu yerda Shisui o'zining Mangyoku Sharinganini qanday uyg'otganini aytib beradi. Shisui akademiyani yakunlashi bilan u bilan birga akademiyani tamomlagan eng yaqin do'sti va raqibi jamoasiga tushadi. Shisui eng yaqin do'sti bilan raqobatlashar ekan, uni hech yenga olmasdi va shuning hisobiga ham kuchli bo'la olmasdi. Ammo bir kuni 3-jahon shinobilar jangida Shisuining eng yaqin do'sti, raqibi va jamoadoshi og'ir bir holatga tushadi va bu holatda Shisuidan talab qilinadigan yagona bir narsa shunchaki do'stiga yordam qo'lini cho'zib uni qutqarib olsa bo'ldi edi. Lekin bizning Shisui unday yo'l tutmadi. O'sha lahzada Shisuining fikrlashi bo'yicha, agar Shisui do'stiga yordam qo'lini cho'zsa, u omon qoladi. Shisui esa har doimgidek yutqazib, ikkinchi plandagi shinobi bo'lib qolib ketaveradi. Agarda u do'stini qutqarmasa, unga yordam qo'lini cho'zmasa, Shisui o'z jamoasida yetakchi va eng kuchli shinobiga aylanardi. Bu qilgan ishi noto'g'ri ekanligini tushungan Shisui o'zini aybdor his qilib, o'zidan Mangyoku Sharinganini uyg'otgan. Uchiha Itachi animeda va mangada Shisui o'zini jarlikdan tashlab yuborgan bo'lsa, Itachi haqidagi novellada shaxsan Itachining o'zi Shisuini jarlikdan itarib yuboradi va bularning barchasi Shisuining iltimosi bilan albatta. Shisui bu narsani iltimos qilishining o'ziga yarasha sabablari bor. Shisui Danzo bilan jang qilayotgan paytda Danzo o'zining yordamchisi Aburama klaniga mansub bo'lgan shinobidan Shisuining tanasiga kichik bir juchokni, ya'ni qo'ng'izchani kirgizishni so'raydi. Bu qo'ng'izcha uning tanasini zaharlab, ko'zlariga hech narsa qilmagan holda uni o'ldirishi kerak edi. Ammo Shisui buning barchasini bilib qolib qochishga ulguradi va aynan Itachi uni o'ldirib o'z Mangyoku Sharinganini uyg'otish kerakligini unga aytadi. Itachi undan nega bunday qilish kerakligini so'raganda, Shisui unga do'sti bilan bo'lgan voqeani, ya'ni o'zining Mangyoku Sharingani haqida aytib beradi. Siz bularning barchasini Itachi tarixi haqidagi novellada o'qishingiz mumkin. Sasuke Uchiha o'z Mangyoku Sharinganini Itachining o'limidan so'ng Obitodan Itachi haqidagi bor haqiqatni bilib olganidan keyin uyg'otgan. U meni himoya qilmoqchi bo'lgan. Bu safsata. Yana qaytaraman. Sen akang haqida barini bilaman deb o'ylaysan, lekin aslida hech narsani bilmaysan. Bular bo'lmas narsalarni gapiraverishni bas qil, yo'qsa seni o'ldiraman. Birozdan so'ng esa Sasuke o'zining boqiy Mangyoku Sharinganiga ega bo'lgan. Shin Uchiha aslida Uchiha klaniga mansub emas. U Orochimaruning tajribalari orqali yaralgan eksponat. Klon, kiborg xullas mavjudot. Shin Uchihaning Mangyoku Sharingani haqiqiy emas. Uni Orochimaru o'ylab topgan. Shin Uchihaning tanasi bo'ylab ko'plab sharinganlar joylangan. Shin Uchiha Itachining fanati, ya'ni muxlisi bo'lgan va u Akatsukini qayta yaratishga harakat qilgan. Ammo unga bu ishda Naruto, Sasuke, Sakura, ya'ni 7-jamoa xalal bergan. Sarada Uchiha Sakura va Sasukening qizi o'z Mangyoku Sharinganini emotsional bosim ostida uyg'otgan Uchihalardan biri. Ya'ni Kawaki tarixni o'zgartirib, Barutoni dushmanga, o'zini esa Narutoning o'g'liga chiqarib, tarixni qayta yozganda barcha uning gapiga ishonadi. Lekin bu jutsu birgina Saradaga ta'sir qilmaydi va u Barutoni himoya qiladi. Illyuziya ostidagi Sasuke Barutoni o'ldirmoqchi bo'lganda, Sasukening qizi Sarada uni o'ldirmasligini so'raydi va yig'lab o'zining Mangyoku Sharinganini uyg'otadi. Va aynan Saradaning Mangyoku Sharingani uyg'onishi Sasuke'da shubhalarni uyg'otadi va Sasuke bu yerda nimadir noto'g'ri ekanligini tushunib yetadi. Mana do'stlar, Mangyoku Sharinganlar uyg'onish haqidagi video ham o'z nihoyasiga yetdi va keyingi videoda men sizlarga Naruto olamidagi barcha qahramonlar, personajlar haqida so'zlab berishga harakat qilaman. Xayr, salomat bo'ling.